Limon istab yurishadi-yu, qanaqa limon olay ekan deb. Shularga tavsiya. To'rtta kerak edi, 10 ta kerak edi, sort qanaqa, qanaqa navi, ko'chatingiz yaxshimi, 3 yillikmi, 4 yilligi bormi deydiganlarga tashlab qo'yamiz videoni. Bu videoni ko'rmasin vodiylik akalarimiz. Menga ham tob ber deydi bo'lmasa. 2 metrlik beton bilan teng turibdi orasi. Ikki quyilgan beton. Hop, tagida 20 metrlik paqir, tagi. Paqirni o'zi 15 ming so'm turadi, 10 ming so'm oshiq. Hop, katta paqir. Tomiri ichida tomir, mayda tomir. Ikkinchi yiliga qayta ekin qilingan, oq tomir chiqarmagan. 3,5 yil bo'ldi, bahorda 4 yil bo'ladi. Ko'chat holatini ko'ryapsizlar. Sovuq tegmagan tanasiga, sovuq gram ham tegmagan. Hop, ko'chat holati bomba, ideal. Narxini qancha qo'yaylik ekan narxini? Narxini 100 ming qo'yaveramiz. Oladiganlar bo'lsa, bir 100 ta atrofida bor. Kelaverasizlar.